Hammaga salom. Do'stlar, bugun sizlarga dunyodagi bir necha noodatiy qamoqxonalarni ko'rsatib o'tamiz. Ro'yxatimizdagi birinchi qamoqxona Norvegiyaning Halden shahrida joylashgan. Ushbu qamoqxona 2010-yilda qurilgan bo'lib, bu yerdagi har bir mahbuslar xonasi LCD televizor, muddatgich va kichik dush bilan jihozlangan. Bu yerdagi mahbuslarga qulaylik yaratish uchun qamoqxonada hattoki ovoz yozish studiyasi ham bor. Ushbu qamoqxonada har bir mahbusga kuniga 7 yevroga teng maosh beriladi. Bunday imkoniyatga ega qamoqxonada qanday mahbuslar saqlanadi deb o'ylaysiz? Bu yerga asosan jiddiy qotilliklar qilgan jinoyatchilar olib kelinadi. Navbatdagi Avstriyadagi Adolat markazi nomli qamoqxona. U 2004-yilda qurilgan. Qamoqxonada sport zali, kutubxona, basseyn va konsert zallari mavjud. Bu qamoqxonadagi mahbuslarga internetdan foydalanishga ruxsat etilgan. Qamoqxonada faqat muddati 18 oydan oshmagan jinoyatchilar saqlanadi. Keyingi yana bir o'ziga xos qamoqxona Yangi Zelandiyada joylashgan. Bu qamoqxona asosan og'ir jinoyat sodir etgan va narkotrafikga aloqador mahbuslarni hayotga qayta tayyorlash markazi hisoblanadi. Bu yerdagi mahbuslarga hech qanday to'lovlarsiz oliy ma'lumot olish imkoniyati yaratilgan. Qamoqxonadagi ba'zi mahbuslarga haftada bir marta uyga borish ruxsat etiladi. Ushbu qamoqxonada xohlovchilar shu yerdagi kichik sut ishlab chiqaruvchi korxonada ham ishlashlari mumkin. Mana bu Ispaniyadagi qamoqxonani dunyodagi yagona desak adashmaymiz. Chunki bu qamoqxonadagi mahbuslarga oilasi bilan yashashga ruxsat berilgan. Qamoqxonada mahbuslar bolalari uchun alohida o'yin maydonchalari va maxsus xonalar mavjud. Ushbu suratlarda bularni ko'rishingiz mumkin. Bugungi ro'yxatimizdagi so'nggi qamoqxona Daniyaning Kopengagen shahrida joylashgan. Bu qamoqxonada 5 yildan kam bo'lmagan muddatga qamalgan kishilar saqlanadi. Ushbu qamoqxonada yuqoridagi qamoqxonalar kabi sharoitlar mavjud. Bundan tashqari bu yerda spirtli ichimliklardan tashqari boshqa narsalar sotiladigan maxsus do'kon bor. Bu qamoqxonada mahbuslar oyiga 20 yevroga yaqin pul ishlashlari mumkin. Do'stlar, navbatdagi videoroliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lishni yoddan chiqarmang.